Assalomu alaykum do'stlar, azizlar. Mana bugun biz Samarqand viloyati Bulung'ur tumaniga kelganmiz. Bir tillachi yigitni, tadbirkor yigitni tillalarini olib va unga jinoyat ishi qo'zg'atishga qilingan harakatlar va yetarli darajada asoslar topilmagandan keyin ma'muriy qilib turib tilla qayoqqa g'oyib bo'lganini hech kim bilmaydigan holatga kelib qolgan. Ya'ni tadbirkor yigitga tillalari qaytarib berilmagan. Qayerda o'sha oltinlar degan savol bugun bizni ham qiynab turibdi. Kelishdi, tillarni olishdi, ketishdi. Yo'q, o'zimizga ko'targizib olib ketdi, qayta prokuraturaga, qayta departamentga, qayta. Ana shu. Bosim o'tkazdimi? Menga to'g'ri kelmaydi deb qochdi. Kelishdimi 6 ta advokat kiradi, qochib ketadi, kiradi, qochib ketadi. Oliy sud haqiqatni sudlarda bir 5 yildan boshqatdan o'qitsin. Departament ham o'qisin, prokuror ham o'qisin. Men noroziman Bulung'urning umuman mansabdorlaridan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ularning uyiga tintuvga borgan ekansiz. Nima sababdan borgan deyli, shundan norozi bo'ldinglar. Assalomu alaykum. Axborot berish bo'yicha maxsus o'rtada xodimlarimizga axborot beradilar. To'g'ridan to'g'ri gaplasha olmaysizlar. Gaplasha olmaysizlarmi to'g'ridan to'g'ri? Bu pul ishlash yo'li. Noqonuniy. Bizning mansabdor Bulung'ur tumanining mansabdor shaxslari zanjir ekan bir-biriga. Men mana tergov jarayonida, sud jarayonida uverim bo'ldim. Hormang, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Mana shunaqa tabassum bilan qarab tursa kim urishadi? Kim tortishadi? Ommaviy axborot vositalarini haqiqatdan o'sha davlat rahbari bilib, ularga yo'l ochib berganlar. Buni isbot tariqasida aytib olamiz. Mana hozir biz kelganimizda mana shu yerda to'la skameyka odam o'tiruvdi. Mana ommaviy axborot vositalarining ta'siri, ozgina bo'lsa ham yordami. Mana hozir bironta odam qolmadi. Biz o'zimiz murojaatchilarimiz, o'zimiz hamma qabul qilyapti. Toifalangan obyekt deyapsiz-da. Toifalar obyekti ro'yxatida yo'qmi? Prokuratura binosi bormi? Ko'rsating menga o'sha. Vazirlar Mahkamasi qarori bormi? Bosh prokuror buyrug'i bor. Men buyrug'ingizga bo'ysunishga majbur emasman. O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman. Nimaga? Qabul bo'ladi. Nega? Yaxshi men qarang, to'xta. Qani buyrug'ingizni olib keling. Mashitda turish mumkin emas kamera deb olib keling, shuni menga. Beti nimasi toifalangan? Men tushunmayapman, o'g'laylar. Emas aka, ishga buyruq qaradi. Qani o'shani olib chiqing, men bitta o'qing, mazza qiling, shuni o'qib. Antikorrupsiya. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, hozir murojaatni qabul qilamiz. Assalomu alaykum aka, Toshkentga xush kelibsizlar. Oliy sudga kelishingizdan asosiy maqsad nima ekan? Nimadan norozisizlar? Holat aslida qanday bo'lgan? Men Sherzod, familiyam Berdiyev. Bizlar Samarqand viloyati Bulung'ur tumanidan keldik. Onam nomidan men o'g'illari o'tirib gapirayin. Holat qanday bo'lgan? O'sha holatni gapiradigan bo'lsak, onamlar tilla taqinchoq do'konda sotuvchi bo'lib ishlaydilar. Boyagi do'kon sotuvchi bo'lib ishlagan vaqtida 2025-18 mart kuni departament xodimlari tadbir o'tkazishgan. Qaysi tumanniki? Bulung'ur tumaniki. Ya'ni Samarqand viloyat Bulung'ur tumanining iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tadbir asosida demak do'kon tekshirishga kelishgan. Do'kon tekshirishga kelishgan. Oldinroq boyagi oldi sotdi bitta sirg'ani oldi sotdi shartnomasi qilingan, ya'ni ular 600 ming pul bergan, nomerlangan. Onam sirg'a bergan va 60 ming so'm pul zaj qaytarilgan. Deb tadbir departament xodimlari kelgan vaqtida Ergashev Otabek boyagi ishchi bo'lib o'tgan shu kumushdir olmoslariga MCHga ishga o'tgan anavi Otabek, Ergashev Otabek do'konda bo'lmagan. Departament kamchiliklarni aytadigan bo'lsak, bu yerda birinchi bo'lib turib o'sha bittagina guvoh o'zini tanishtirgan, boyagi rasmiy guvohnomasi, buyrug'i, tadbir o'tkazish haqida. Qani sizlarning boyagi katta variqlar hali yo'qmi? Siz nima bo'ldi, xalqimiz? Tadbirkorlar
qayd qiladigan daftariga yozish kerak. Ular esa qayd qilmagan. Olib qo'ying bu kerak emas degan joyi bor. Ya'ni tekshiruvlar ro'yxatga olishga qayd qilinmagan. Qayd qilinmagan hech narsa. Oliy sudga kelishinglardan, o'sha taftish instansiyasiga ariza topshirishinglardan asosiy maqsad nima? Nimadan norozilar? Bosim o'tyapti. Qanaqa bosim? Biz borku 9 oydan beri sarsamiz. Oddiy ma'muriy ishga. Oddiy ma'muriy ishga 9 oydan beri sarsamiz. Ha, departament shu bizga ishxonadan olib ketgandan keyin, o'zini binosiga borgandan keyin vaholanki ichkariga kirdik, hamma narsani bittalab yozdi, o'tkazdi. Ya'ni dalil sifatida demak ro'yxatga olindi. Har bir olingan buyum. Buyumlarning bahosi, umumiy bahosi qanchalik bo'lgan? Summa 318 million qanchadir bo'lgan. Xo'p. Vaholanki u yoqda, lekin meni oldimda akt qildidagini pulim bo'lamadi. Ya'ni muhrlamagan, konvertga solib. Yo'q. Shu davlat iltimos, agar yo'q desangiz men majburiyam deb olaman. Shuning uchun men o'zimni straxovka qilish uchun mana bu narsalar ertaga qaytarib olishni yo'q bo'lmasin, narsa bo'lmasligi uchun sizlardan iltimos qilaman, korobkaga solinglar, askarning tashqaridagini yopib, birga chiqib ketamiz. Savol uchun kerak. Siz o'tirib turing keyin. Mana ichida tushirib bermagan u. Keyin menga undan keyin bizlar yozishga o'tganimizdan keyin 8 ta narsani farshipka deb berishdi birinchi. Ya'ni soxta deb. Soxta deb berishdi. Vaholanki o'zi ham soxta chiqmadi. Aka, hozir bitta savolim bor-da. Mana hozir muhrlamadi deyapsiz, 8 tasi qaytarildi. Bu xulosani kim bergan soxta deb bunga? Departament bergan. Jinoiy ish qo'zg'atdi 228. Biz qayta tekshirtiramiz dedik. Ekspertizadan o'tkazib soxta deb beryaptimi? Ha. O'tkazib. Borku hammasi sof deb yoziladi. 8 tani deyapti, ziraklarda deyapti, plombasi o'chirilgan deyapti. Lekin deyapti, raqami o'chirilgan deyapti. Lekin deyapti, bu yerdagi narsalar deyapti, tilla. Bular tergovchi menga birinchi qaror chiqarib beryapti. Ma bo'ldi, jinoyat emas, mana sen dokumentning to'g'ri hammasi bor, tillalarni olib ketaver deb. Ya'ni birinchi jinoyat tergovchi qayerga tergovchisi? Shu Bulung'urga o'zimizniki. Bulung'ur tuman departamentnikimi yoki ichki Ichki ishlardiki. Hop, Ichki Birinchi ishlardiki. jinoyat alomatini ko'rdi. ichki ishlar ko'rgan. Ha. Keyin tillalar qaytarilsin, hammasi sof ekan deyapti. Departament boya farshipka deb bunga jinoyat kodeksini qo'ydi. Men qayerdan bilaman uni, meni oldimdan muhrlamagan bo'lsa, aka uni ketgandan keyin qo'shib qo'yishini men qayerdan bilaman u narsani? Undan keyin menga chiqarib beryaptiki, mana 1 oy davomida dokumentlaringni to'g'rilasang, sening narsang qaytarilsin deb 100 nechinchi modda edi? 76. 176. Uni tayyorlab bo'ldim 1 oy davomida. Keyin borishga borganimda yo'q, sud deyapti, sen 18-martda tushgan bo'lsang, 18-martda to'g'rilashing kerak edi dedi. Hali qarorim chiqmagan, jinoyatmanmi, yo ma'muriymanmi, uni bilmayman-ku men. Undan keyin ular 6 marta, 7 marta o'zimizni suddan qaytildi. 7 marta sud bo'ldi. Jinoyat alomati bor, jinoyat alomati bor deb turib qaytarib berdi-da. Bularga. Tergovga qaytarib berdi, prokuratura. Lekin mana ma'muriyga o'tib ketdi. Ma'muriyda keyin kelib turgan anosida shu 18-chi dokumentning to'g'rilashing kerak edi, senki vaholanki o'tib ketgan deb turib menga davlatga musodara qilib yubordi. O'zi necha yildan beri shug'ullanasiz? O'zim 2,5 oy bo'ldi, yangi tadbirkorman. 18-yilmi yoki 18-mart. 18-mart. Yangi 2025 prezidentning qarorida yangi tadbirkorni qo'llab-quvvatla dedi. Kerak, keyin ish yo'nalishiga yana yo'naltirilishi kerak degan qarori bor, ha? To'ppa-to'g'ri. Ya'ni u lekin yerda uni borku, prezidentning qarori, Oliy sudning qarorini bittasini ham inobatga olgan yo'q. Mana misol uchun o'zim xonadonimda aka ham qarori bor. 4 ta qizim bor. 4 ta qizim bor. Oilada bitta boquvchiman. Qilishga haqqi yo'q. Onam bor, ishlovchi bitta menman aka. Mumkin emas. 4 ta qizim bor. Ya'ni hozirgi kunda o'sha ashyoviy dalillarning taqdiri nima bilan tugayapti? Yo'q, musodara bilan o'tib ketdi. Musodara bo'lib ketdi. Asos bormi musodara bo'ldi? Asos 18-martda sen 176 ni qo'llayapti, uni ham etapi bor, 170 bo'ldi. 176 ni boyagi noqonuniy yo'ldan olingan bo'lsa degan joyi bor. Noqonuniy yo'ldan olingan bo'lsa,
jinoyat anosi tarkibi bo'lsa 176 ni qo'llaydi. Lekin jinoyat tarkibi Yo'q. Yo'q. Jinoyat tarkibi yo'qligi uchun ma'muriyga o'tkazgan. tergovchi Ma'muriyga malakali. sizni mulkingiz ekan deb turib, yarim 8 donani olib qolyapti-dan, qolganini qaytarishga beryapti. Departament bunga qarshilik ko'rsatyapti. Yo'q deyapti, qaytar deyapti. O'sha bilan hozir hamma tovari boyagi ashyoviy dalilga aylanib ketdi. Vaholanki 8 dona ashyoviy dalil sifatida ko'rildi boshida. Hozir endi hammasini musodaraga berib beryapti. Vaqti ham to'g'ri kelmaydi, vaqti ham. Ma'muriy kodeksning 36-moddasida o'zlari berib qo'ygan. Jinoyat to'xtatilganda yo bekor qilinganda ma'muriy alomatlari bo'lsa, o'sha chiqarilgan qaror hisoblanadi chisosi. 30-iyunda chiqyapti bu. 21-oradan 21 kun o'tganda hujjatni to'g'rilayapti. Burayga o'tmayapti. Ana shu bu bitta zirak sotgan o'sha kiritilmagan dellarga Dalil asosida dalil yo'q. yo'q. O'zi ham yo'q. 60 ming so'm hozir. 60 ming so'm sotgan, qaytarib bergan pulimiz ham yo'q. Unisi ham yo'q. Qarang. Boramiz, na departamentga yo prokuraturaga kirgizmaydi. U yoqlarga kirgizmaydi. Ketibda qoldiring, keyin kutamiz, yo'q. Vobshe ichkariga yaqinlashtirmaydi. Keyin bu yerda sud kelamiz, u yo'q ekan, bu yo'q ekan deb 5-6 marta qaytarishdi u yoqdan. Keyin oxirida o'sha hukmni chiqardi. Sen dedi 18-da dedi, martda tayyorlashing kerak edi dedi. Qozi bova dedim, menga hali hukmni chiqarilmagan deyilgan narsa ma'muriymi, jinoyatmi, hali hech narsa topilmagan narsa. Qanday men bu dokument to'g'rilayman? Menga avvalasi u dokumentimni o'tadi meni dokumentim. U yoqda ishchi bo'ldi. O'tadi. Chunki menga kassa apparat 3 oylik umuman ish haqqim ham chiqarilgan unda. 3 oylik ish haqqim ham chiqarilgan. Lekin bular menga bosim uyda 28-qaysidir chuslovda sudim bo'lish kerak. Ertalab meni uyimni soat 5 da hamshiralarning oldida sharmanda uyimni tunta o'tkazdi. Nima ekanmish? Asos yo'q. Nima ekanmish? Bitta kimdir narkotikni sotadigan nashama nimadir sotar ekanmish. O'shamga meni anovim bor ekanmish. Aloqam. Ular kelib meni tintishdi. Ishtima topilmadi uyimdan. Orqamdan kuzatib yurishdi. Menga bosim ancha o'tkazishdi. Keyin bu yerda sud bo'lgan qarori oxirida menga tap etdilar, musodara bo'ldi deb o'zimizda sudimizda berdik. Qaror chiqarib berdi. Keyin Samarqandga berganimizda Samarqandda ham nima dedi? 2 kundan keyin bo'ladi dedidan 2 kunga qoldirildi yana. Bizning advokatimiz probkada qolib ketgan sababli. Keyin 2 kundan keyin kelib turib, ular nima deyishyaptiki, o'zi qozi bovani o'zi o'qiy olmaydimi? Nimaga Bulung'urdagi Qoraboyevmidi? Shuning qarorida kuchda qoldi. Shuning qarori Ro'ziboyevning kuchida qoladi. Ro'ziboyevning aytgani bo'ladi deb. Ya'ni birinchi instansiyani nimasini apellyatsiya hay'ati ma'qullagan. Ma'qullab ana shu naq ismini aytib Ro'ziboyevning anosida kuchida qoladi deb tarset urib eshitgan. Ya'ni apellyatsiya ham 2 daqiqa davom etgan. Ana shunday. Ana shunday. Даже o'tirib svet qilmadik. Demak, biz ham ushbu holat bo'yicha o'z surishtiruvlarimizni boshlaymiz va bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum do'stlar, azizlar. Mana bugun biz Samarqand viloyati Bulung'ur tumaniga kelganmiz. Aynan bizga kelib tushgan murojaatning mazmuni bir tillachi yigitni, tadbirkor yigitni tillalarini olib va unga jinoyat ish qo'zg'atishga qilingan harakatlar va yetarli darajada asoslar topilmagandan keyin ma'muriy qilib turib tilla qayoqqa g'oyib bo'lganini hech kim bilmaydigan holatga kelib qolgan. Ya'ni tadbirkor yigitga tillalari qaytarib berilmagan. Qayerda o'sha oltinlar degan savol bugun bizni ham qiynab turibdi va biz hozir murojaatchidan aynan murojaat nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan va qaysi joylarida qonun buzilishlar bo'lganini o'rganib, keyingi manzilimiz departament va ichki ishlar bo'ladi. Sardor, murojaat bilan ozgina bo'lsa tanishding, fikring qanaqa? Fikrim bir narsa. Nimalar qiziqtiryapti, ya'ni bilgin kelayotgan bo'lgan narsalarni aytgan. Mayli bu yerda Jahongir aka tadbir bo'lgan. Ya'ni qonuniy asos bo'lganmi, qonuniy asos bo'lmaganmi, bu hali bizga qorong'ida Jahongir aka. Lekin o'sha kun Oliy sudga borib, taftish instansiyasiga bular tomonidan demak shikoyat ham
ya'ni bizani sudda ham kutib olishdi. Endi bitta savol tug'iladi. Hop o'sha tadbir bo'lganda qonun bo'yicha bular har bitta o'sha daliliy ashyoni demak dalolatnoma asosida olgan va jinoyat ishi qo'zg'atishga berishgan. Ammo jinoyat ishi qo'zg'atilmaganda ma'muriyga o'tkazib, endi hozirgi kunda bitta savol tug'ilyapti. Daliliy ashyolar qayerda? Ya'ni tadbirkor ham bilmayapti tillalar. Ya'ni o'sha daliliy ashyo sifatida olingan tillalar qayerda degan savol tug'ilyapti-da. Endi bu savolga javob berish maqsadida endi bugun o'rgangani keldim. Keling, yaxshisi o'zlaridan ozgina holat bo'yicha aniqlik kiritamiz va o'sha tegishli tashkilotlarga yo'l olamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Nima bo'lgan o'sha kuni? Meni qo'lim singan edi. Samarqandga hamda bor videoga ham tushganman, kameramda ham. Qo'lim singanda shaharga ketgandim. 6 ta 100 mingtalik bilan kelib turib, tadbir deb turib, tadbirda o'tkazyapmiz deb turib, bu yoqda narsa olingan. Kim bo'lgan? Siz shu yerda bo'lganmisiz? Yo'q, dedi, bo'lmaganman. Nimaga sizni unda ma'muriy javobgarlikka tortishdi? Men ham o'shanga hayronman bular. Ya'ni shu tadbir bo'lgan joyda siz umuman qatnashmagansiz. Bo'lmagansiz. Keyin kelganman. Keyin siz chaqirishgan. Yo'q, bu yerga keyin chaqirishdi, bu yerga keldim. Tashqaridagi narsani ishlab, ichkarida narsalarni ham olib ketib, dokumentlarimni ko'rsatdim. Bu dokumentlar ham o'tadi ekan. Hamma narsam bu seni dokumenting o'tmaydi dedi-dagini. Kim aytdi shuni? Departament bilan prokuror. Tuman departamenti va prokuratura xodimlari sizga bu hujjatlaring o'tmaydi deb turib, jinoiy ish qo'zg'atish harakatini qilishdi. Ha, ketdik dedi. Bu yerda ham akt qilsa bo'lasdi. Yo'q dedi, kuch ishlatmaydi dedi. Undan ko'ra dedi, ishxonaga borib akt qilamiz dedi. Ishxonaga bordik, akt qildidagini har bittasini gramlab yozdidagini, meni oldimda plombalamadi-dagini. Qo'limga yana anosini berish qog'ozi eshitma berilmadi-dagini. Ertaga kelib gaplashamiz deyishdi. Keyin ketgandan keyin biz ham keyin bu orqasini surishtirsak, ular qo'shilmagandan keyin Samarqand turib, nega Toshkentga berib yubordi? Nimani? Tillarni tekshirishga. Ekspertizaga. Ekspertizaga. Lekin Samarqand ham bor. Toshkentga bitta o'zi ular tadbirda kelgan vaqtida kim bor edi? Kim bilan suvda kim qotgan bo'lgan? Bu ham qilaykan. Keling, qo'la. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qola. Yaxshimisiz? Qarang, tadbirga kelishdi deylik. Hujjat ko'rsatishdimi birovmi? Yo'q, yo'q, ko'rsatgan yo'q. Tadbir bo'yicha masalan qanaqadir Tadbir bo'yicha mingdan 540 minglik sirg'ani oldi shu bola. Misol uchun departament shunday keldi dag'in qog'oz qalam ana qilgan yo'q. 45 minutmi 40 minutmi buni kutdi. Bu yo'q edi. Bu yo'q edi. Ta kelgancha balki soliqni chaqirdi, uchastkoy chaqirdi. Keyin mana bozorkomdan ikkita guvohni xolis guvohni ko'chadan kirgizadi. Men qonun qoidani yaxshi bilaman. Dokumentini ko'rsatish kerak edi, dalolatnoma tuzish kerak edi, bayonnoma tuzib, tilon shu yerda upakovka qilish kerak edi. Unaqa narsa bo'lgan yo'q. Men ham Melsani xotiniman. Kelishdi, tillarni olishdi, ketishdi. Yo'q, o'zimizga ko'targizib olib ketdi dag'in. Litsenziyalarimiz o'tmaydi dedi. Litsenziyaning egasi misol uchun syomkada bor, kamerada. Bu mening firmamda, bu Amerikaga ham o'tadi degan savol javoblari borda. Uni chaqiryapti-da keyin o'zboshimchalik bilan chiqib ketgan, mening firmamda yo'q deb yozdirib olgan. Lekin o'sha vaqtda shu firmada bular Shu ro'yxatdan firma o'tgan. hali faoliyat yurgizyapti. 18-mart kuni tushgan bo'lsa, Hozir ham faoliyat yurgizyapti. 18-mart kuni Nimaga bizga o'tkazmaydi litsenziyasini? U yoqqa borib boshqa, bu yerda kamerada. Men kamera syomka bor. Ashyoviy dalilim bor. Qani o'sha tillalar hozir qayerda? Biz bilmaymiz. Guvohim yo'q. Mart oyidan beri umuman xabaringiz Yo'q, yo'q. 9 oy bo'ldi. Shu o'tyapti 9 oydan. Agar uylansa bola 9 oyda bolali bo'lish kerak edi. 9 oydan Biz jinoyat qildikmi? Biz jinoyat qilmadik. Oddiy ma'muriy ishga 9 oydan ziyoddan beri yuribmiz. Mana shulardan. Nima asos bilmayman. Nimadan mudgar bo'ldi bilmayman. Bosim. Mana bunga ham bor-ku, soat 5-10 takan 5 ta uyini ham bor-ku. Tintuvga ham berdi. Mana shu Rozi bilan prokuror ekovi. Tintuvda o'tkazdi. Nima o'zi maqsad nima ekan? Bilmaymiz. Nasha bilan shu berikama shunaqa bilan shug'ullanadi ekan deb turib, Shubha qilishgan. shubha qilib turib, men ertaga soat 5 da uyimni bosdi, 4 ta bolamni qo'rqitib, Gaz zarur so'roqlarimizni boshqa aytasiz. Bunda telefonda Najat qilib beradi bu.
Tushmovdi-da, menga qara. Menga qara, Otabek uka. Tushgan. Qo'y uka, bir-birimiz ishimiz qilaylik, ketaylik. Aka, meni yundasiz. Qayerga osib qo'ydingiz? Olmaydi videoga. Sizlar kameralarni qo'yish kerak. Mana bu hamsalarning oldida, o hamsalarning oldida aytyapti, bu nima bilan shug'ullanyapti bu? Berika sotyaptimi, narsa sotyaptimi? Meni sharmanda qildi. Lekin mana tintuv o'tkazishda biron narsa asosini Hech topdimi? narsa yo'q. Hech nima yo'q. Asosini topganingiz bu yerda turmagan bo'lasiz. Hada, Yoningizda xuddi turmagan shunday. bo'lasiz. Lekin bular kelib turib, tashqaridagi narsani ishlab turib, ichkaridagi narsani ham qo'yib 40 ming kutyapti ichkaridan Hop, mana narsaga. shu holatlar hammasi bo'lib o'tdi, boshqa bo'ldi, sud bo'ldi. Sudda aytmadingizmi? Mani tillalarim Bizga gap bergan yo'q. 2 minut sud bo'ldi. 2 minut sud bo'ldi. 2 minut sud? Hech kimdan so'ragan yo'q. Mana shu yerda 6-7 ro'zik marta sud. qaytardi. Bularning gapi bilan yurdi. Sud 2 minut bo'ldi. 2 minut. Ikki ham bormaydi. Nima dedi mana? Yo'q. Ochadi, korоче tushadi. Tergovchiga qayta, prokuraturaga qayta, departamentga qayta. Ana shu bo'ldi biz. Birorta ichidan nima yozilgan bizga hech qaysidan bermadi ham. Nusxa ham bermadi. Yo'q, Hech sistema qolmadi. Melisaxonadan so'rasak, bizda yo'q deyapti. Tergovning ani ko'raylik. bergan yo'q. Ana ularni kserokopiya qilib berdik, rasmga tushirib desa, uni bergani yo'q. Sudxonaga borsa, sudxona ham kirgizmaydi. Prokuratura departamenti umuman yaqinlashtirmaydi. Yo'q, o'sha advokatingiz bormidi? Advokat ola oladi. Sizda ham huquqingiz bor. Nima bu advokat kirdi-dag'im bor-ku. Bosim o'tkazdimi? Menga to'g'ri kelmaydi deb qochdi. 5tami 6ta advokat kiradi, qochib ketadi, kiradi, qochib ketadi. Bosim o'tkazdi. Maqsad bilmadim endi. Men birovga oldindan tuhmat qilishni xohlamayman. Maqsadi nima ekanligini prokuror bilan departament javob berdi. Ushlangan biyoq, lekin biyoqni o'yindan chiqarib tashlayapti. Men yo'qman. Men tiqib beryapti o'yindan. Sizni o'zingiz o'sha sotib Men o'tgan. ushlagan bu yo'q edi. Lekin hujjatni rasmiylashtiryapti sizni. Ha. Ha? Siz yo'q edingiz. Yo'q, yo'q. Keyin Yo'q bular, edi. keyin bular jinoyatni, misol uchun jinoyat alomatini topolmagandan keyin chiquvni qo'yapti-dagini, ma'muriyni shu chiquvdan qo'ymayapti-dagini 18-martdan 36-moddada qarshi bor sudning o'zining anosiga qarshi boryapti. Bo'lishi mumkin emas. Jinoyat tugayapti, ma'muriyni boshlari Sizni ma'muriy javobgarlikka tortdimi? Birinchi jinoyat Oliy sudga nega yozdi. yo'q, ana bu yoqda keyin bu yoqdan bizga borgandan keyin jinoyat tugagandan keyin ma'muriy qilgandan keyin ma'muriy 18-martda 3 oydan oldin o'tkazib beryaptilar, shuni qarayapti-dagini, lekin bu tergovchi menga qaror chiqarib beryapti. Pullar qaytarilsin, pullar haqiqiy ekan deb egasi birinchi marta davlatga ziyon keltirmagan bo'lsang, boshqa narsa uchun mayli afv etilsin deb prezidentimiz aytgan. Ichki ishlar xodimi tergov qilib, shunaqa qaror qabul qildi. Ha, qarorimiz bor. Ashyoviy dalil sifatida olingan tillalar egasiga qaytarilsin dedi. Nima bo'ldi keyin? Yana departamentga olishga borsak, departament olib ketdi deyapti. departament yana qaytarib, endi litsenziyasini tekshirishni deb turib, Xullas har qanaqasiga aybdor qilish. Nayrang o'yin ko'payib ketdi, noqonuniy. Hammasi noqonuniy. Javob bersin. 36-moddaga 9 oy sarson qilgani uchun javob bersin. Bilmayman nimaga o'qigan. Nega jinoyat tugab turib, ma'muriy yana 18-chisloodan hisoblanyapti. Bu 18dan emas, 36-moddada unday emas-ku. Bu jinoyat tugagandan keyin ma'muriyni shundan boshlash kerak. Menga sudya aytayaptiki, sen yaptın dokumentingni to'g'rilashing kerak edi deyapti. Menga tergovchi chiqarib bergandan keyin 1 oy davomida dokumentlarni hammasini to'g'rilaganman. Lekin sud nima deyapti? 18-kundan martda to'g'rilash kerak. Menga hech nima aytilmagan-ku. Demak, bu holatda kelishgan, tadbir qilishganda do'konlarning ichida kameralar ishlayotgan bo'lgan. Lekin biz ishlamaydi deb aytdim men. Men ishlamaydi dedim. Shuning uchun mayli xotir anov qildi. Lekin kameradan zapislarimizda ayla disk qilganmiz. Ashyoviy dalilimiz bor. U o'yladiki, yo'q qilaman deb. Oliy sudning sudlari ham umuman noqonuniy. Bo'shasin yo yana 5 yildan o'qisin. Birovga zanjir ekan. Alo, bir chat qilib yubor deb turib bizni 9 oydan beri sarson qildi. Nima maqsad? 4 ta qizim bor. Maqsad nima? Maqsad ishlash. Mana misol Men shunday deb tushunaman. 4 ta qizim bor. Mana shunday. Oilada
4 ta farzandim bor. Boquvchi bitta men, onam, bolalarim shularni boqaman. Shuni orqasidan kun ko'raman. Yangi tadbirkorman. 2,5 oy bo'lgan boshlaganimni ishni. Mana bu ham ishchi qilib olganman, xotinimni ishchi qilib olganman. Ularga pul beradi. Mana shuni orqasida menim nima qilay boshqa? Qo'lga keladigan ish shu. Odamlarni aldaganim yo'q, biror narsa qilganim yo'q. Halol yashayapman. Prezidentimiz chiqaryapti, yangi tadbirkorlarga yordam berdi. Bu hech qanaqa bu yordam berish o'rniga azoblashyapti. Prezidentning qarorini chekalab o'tyapti. Prezidentning qarorida yosh tadbirkorni birinchi marta afv etilib, ish jarayoniga yana yo'naltirish kerak degan moddasi bor. Qarorni o'qisin, sud o'qisin, prokuror o'qisin, tergovchilar o'qisin. Departament birinchi o'qisin. Mana shunday. Bizning dardimizda endi Oliy suddan madad kutyapmiz. Toza bo'lmasam prezident yordam bersin. Demak, do'stlar, bu mavzuda mana shu sud qarorlari bo'yicha Oliy sudga ham bizni tahriyatimizdan yigitlarimiz borishgan va Oliy sud raisini, bu Oliy sudni matbuot kotibi Azobidov uchrab kutib olgan va bu holat aynan nazoratga olinishini ular ta'kidlagan. O'ylaymizki, nazoratga olib adolatli qaror qabul qilinadi. Hozir biz aynan tadbir bo'lgan kuni do'kon ichiga kirgan holatini hozir o'tda ichkarida o'sha syomkalarimizni davom ettiramiz. Undan keyin aynan tadbir kuni kelgan o'sha prokuror kelganmi, departament xodimlari kelganmi, uni videolari ham bor ekan, bizga taqdim qilishdi va biz u videolarni video davomida sizga qo'yib beramiz. Bu videolarni ko'rib bo'lgandan keyin bizdan uzoqlashmang, albatta departamentga va ichki ishlarga borib o'rgangan holatlarimizni ham sizni e'tiboringizga havola qilamiz va siz befarq bo'lmasdan ushbu holatga o'z fikrlaringizni bildirasiz degan umiddamiz. Shoxon aka, yana bitta gap. Departamentlar keyin meni olib ketgandan keyin qaytib kelib turib, keliningizdan kamerani so'ragan. Kamerani olib ketmoqchi bo'ldim, u ham videoga tushilgan. Sizga tashlab berganman. Kamerani olib ketamiz degan, telefonda gaplashgan. Kamera ishlayaptimi, ishlamayaptimi deb kelib bosim bilan kamerani ham olib ketmoqchi bo'ldim. Lekin olib ketishga erisholmadi. Yo'q, olib keta olmagan. Yaxshi, do'stlar, kuzatishda davom eting. Demak, shu yerda savdo qiladi. Ha? Yuram qisiladi ichkarida. Xo'p, endi do'konga qanaqa aloqangiz bor sizning? Do'konga mana shuni firma ochib, tadbirkorlikka yo'naltirishga anav qilganman. Qo'shnim. Ya'ni sherikchilik asosida ochgansizlar. Endi misol uchun qarang. Men sizdan mana shu sipochkani olyapman. Siz menga chek bermadingiz. Ben sizga naqd pulini berdim. Kasbiy apparat bor bergan, bag'ana litsenziya bergan, lekin uni inobatga olmadi-ku. Ya'ni o'sha kun bo'lgan holat, ya'ni men sizdan naqd pulga olyapman, tadbir jarayoni. Men unga aytdim. Mana chekni urg'izaylik dedim shu bolaga, yosh bola edi. Chekni urg'izaylik dedim, havo chek kerak emas. Ana singlimning tug'ilgan kuniga olayapman, arzon sirg'a bering dedi. Men berdim. Misol uchun egasi yo'q edi bu. Travmatologiya ketuvdi, oyog'i sinib. Men shu yerda o'tirdim. 540 minglik sirg'a oldi, men 60 ming, 600 ming pul berdi, 60 ming zdachi berdi. Shu yerda keyin departamentning boshlig'i keldi bir o'zi. Keyin bu yoqdan kameralari keldi. 20,5 soatdan keyin soliqdan chaqirdi, uchastkoyda chaqirdi, ular bu yerda turdi. Kirgani yo'q. Hayla kamerada bor. Faqat firmaning raisi kirdida, bu mening firmamdan. Bu dokumentim Amerikagacha o'tadi dedi. Shu yerda yozuvda bor, lekin bizga litsenziyasi, guvohnomasi o'tgan yo'q. Uni bosim o'tkazib, yozdirgan. Mendan o'zboshimchalik bilan chiqib ketgan, meni magazinimdan chiqib ketgan. Hech qachon uning magazinida turmaganmiz biz. Ana shunday. Lekin mening ashyoviy dalilim meni dokument qilishning o'rniga meni o'yindan chiqarib yuboryapti-da. To'lay ham yo'q, 60 ming zdachim ham yo'q, familiyam ham yo'q, otim ham yo'q. Ya'ni aslida bu yerda hammasi siz chek bermaganingizdan boshlangan. Asli chekka yopishmagan. Shunday borku, men ushlangan bo'lsam, mana shuni olib ketish kerak edi. Asli qonun bo'yicha buni kutib nima qiladi? 40 minutmi, 45 minut kutib o'tirdi. Ya'ni hamma ishda ishtirokchisiz bo'lyapsizmi? Ammo sizni chiqarib yuborishadi. Mana shuni olib ketishga haqqi bor edi. Ha.
Ana shundan berim bosim 9 oydan berim bosim. Oliy sud haqiqatni sudlarda bir 5 yilda boshqatdan o'qitsin. Departament ham o'qisin, prokuror ham o'qisin. Men noroziman Bulung'urdan umuman mansabdorlardan. Guvoh tariqasida dalolatnoma tuzib, bayonnoma tuzib, tiloni upakovka shtab Ya'ni shuning o'zida o'zida qilish kerak. Ular unaqa emas. Olib beringizlar dedi. O'zimga ko'targizib ketdi. Ha, olib bordim. Bu yoqda ham upakovka qilgan yo'q. Shu yoqda bayonnoma tuzdim deydi. Ikkita bozorkom, ikkita guvoh olib borgan. Guvohni keyin dalolar sudlar bo'lgandan keyin guvoh chaqirsam, oppoq qog'ozga qo'l qo'ydirdi. Nima qilay, direktorim bozorkomku. Olib borib, oppoq qog'ozga nima yozgan, nima yozmagan men bilmayman, o'qib ko'rmadim deb menga aytdi. Demak, hozir sizni ham jinoiy javobgarlikdan, ham ma'muriy javobgarlikdan ozod qilishgan, to'g'rimi? Menikini hozir Ma'muriydamiz. Ma'muriydasiz. Ma'muriydamiz. Jinoyatni topolmadi. Endi ma'muriyga o'tkazib yubordi, lekin Ma'muriyda ham yo'q. tergovchi jinoyatni tugatgandan keyin ma'muriyda tustovsini olishdan ko'rib, u birinchi tushgan vaqtimda olyapti. Nega qaramaydi bu yoqqa? Qara, hozir bu yerda bitta savol tug'ilyapti-da, jinoiyga bir U yo'q faj bo'ldi. topolmagandan keyin o'sha muddat bilan ma'muriy demak Ular vaji 176 moddani qo'ydi. Nima uchun? 8 ta tilla farshikka deb bizga aytildi. Lekin gumonlandik. Keyin men aytdim, qaytadan ekspertizadan o'tkazamiz degandan keyin yo'q, tilla ekan, orqasida probasi o'chirilibdi deb, yana uni tillaga aylantirib qo'ydi ular. Keyin buni qarangki, meni olib ketgandan keyin u yoqqa departament xonasiga borganimizdan keyin har bittasini to'g'ri lekin yozdi, akt qildidagini yonimda qulflamadi. Nega? Qo'lbalash kerak edi. Hozir bitta savol tug'ilyapti. Siz mana 300 necha millionlik? 18 million. 318 millionlik tovar moddiy boyliklar olib ketilgan deyapsiz. Ammo daliliy ashyo sifatida bor yo'g'i 8 donasi nima qilingan? Ro'yxatga olingan. Ro'yxatdan olingan. Shunday. Qolgani qayerda? Qolgani departamentda ishchining nomida Jonboyda bankda turibdi ekan. Ya'ni buni sizlarga uni qaytarib berish kerak. To'g'rimi? Qiziq bizga shu Tadbir davomida demak o'sha izzacha deydi, daliliy ashyo sifatida olish 8 dona tilla. Shunday. Ya'ni o'sha tilla emas degan bir vaj bilan olib qo'yilgan, gumonlanib, to'g'rimi? Ana undan keyin qolgan tillalar demak qonun bo'yicha sizlarga qaytarish kerak edi. Tergovchi berdi lekin. Bizga buyruq chiqarib berdi. Buyrug'imiz bor. Buyrug'i berdi. Buyrug'i ham bor. Qaytarilsin degan. Yo'q, departament xonasiga bordik. Qaytargizmadi. Departament dedi, bordik. Buni dedi, litsenziyasini tekshiringlar deb, yana qaytadan tergovga berildi. Bo'ldi. Hammasi ya'ni qayta gapirilyapti. Ana shunday. Qara. Demak biz hozir o'sha tuman prokuraturasi, ichki ishlari va departamenti barcha tashkilotlarga borib shu holatlarga aniqlik kiritamiz va sizni e'tiboringizga havola qilamiz. Do'stlar, kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bezovta qildik. Bu prujinasi bormi? Qoyil. Halis. Charchamayapsizlarmi? Aka, antikorrupsiya ommaviy axborot vositalasidan Jahongir To'laganovman. Bizga murojaat kelib tushgan, shu bo'yicha shu ish bilan shug'ullangan ichki ishlar ekan. Ichki ishlar boshlig'i bilanmi, o'rinbosari bilanmi ko'rishsak bo'ladimi? Hozir dejurniga aytay. Dejurni o'zi yaxshi. Kutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Aka, antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidanmiz. Ismim Jahongir, familiyam To'laganov. Bizga murojaat kelib tushganda, bir tadbir bo'lgan ekan, tillachiga nisbatan tilla tadbirkorligi, tilla bilan tadbirkorlik qiladigan. Va uni o'sha jinoyat ishi ochmoqchi bo'lishgan, keyin ma'muriy qilib olib chiqishgan. 9 oydan beri sarson bo'lib sudrashdi bizni deyapti. Undan tashqari bizdan olingan tillalar g'oyib bo'lgan. Qayerdaligini bilmaymiz. Surishtiruvni kim olib borgan? Tergovmi? Tergovchi. Kim degan? Qayerga ketdi-ku? Sherzod aka degan. Qaysi oyda bo'lgan bu holat? Mart oyida. 18-martda ochilib Sherzod. Ha, Og'daryoga perevod qilib ketdi. Uning o'rniga ham birov kelgan, ismini bilmayman. Hozir tergov boshlig'i bo'lmasam uchrashtiramiz. Shunaqa qilaylik aka, aniqlik kiritaylik, balkim bular noto'g'ri tushunayotgandir. Balkim holat boshqacharoqdir. Assalomu alaykum.
Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ularning uyiga tintuvga borgan ekansiz. Nima sababdan borgan deylar, shundan norozi bo'lyaptilar. Assalomu alaykum. Bizni axborot berish bo'yicha maxsus o'rtada xodimlarimiz axborot beradilar. To'g'ridan to'g'ri gaplasha olmaysizlar. Gaplasha olmaysizlarmi to'g'ridan to'g'ri? Nima bo'ldi aka? Tergov boshlig'imiz viloyatda hisobotda soat 3 larga bo'ladi. Agar kiraman desangiz, 2 kishini olib kiramiz, bez kamera. Hozir ish hujjatlari bor, tanishtiramiz. Ish hujjatlari bilan. Mayli, kim tanishtiradi? Rahbar. Mayli, kiramiz. 2 kishi emas, biz 3 kishi kiramiz-da. Bo'ldi, telefon, kameralar. Mayli, muammo yo'q. Yuring, Sardor, 3 kishi kiramiz. Tak, telefon qoldi. Kameramiz, bez kamera. Yo, mayli, kamera. Javob berish kerak-ku kameraga. Yo, mayli, o'zimiz chiqib aytamiz. Hormang, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Mana shunaqa tabassum bilan qarab tursa kim urishadi? Kim tortishadi? Yaxshimisiz? Bloger akasiz-ku Ukam u. Tushunmisiz? Charchamayapsizmi? Bizga endi rahbarimi, o'rinbosarimi kerak edi departamentda. Bir murojaat tushgandi, shu bo'yicha ozgina Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamentidan borib rahbar shu yerdami o'zi? Odam ham ko'payib ketibdi o'zi. shuni kutib o'tiramiz. Yo'q. Kirishmayman. chiqib ketdi, yig'ilishga chiqib ketdi shu. Bir marta shunday kirdidagini, anaga varaqchaga qo'yib qo'ydida biz ketyapmiz, keyin gaplashamiz deb tushunmagan yo'q. Jahongir To'laganovman, antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidan. O'tgan safar ham bir kelgandim bu yoqqa. Tushib o'zlari eshitmaydimi? Bo'ldiki bir tushib nima qilsin deydi. Ne soat bo'ldi kelganinglarga? Bularchi. Tez tushib qabul qilib odamlarni uyiga jo'natmaydimi? Prezidentimiz chiq uyiga bor deb turibdi. Mana bu kelgan odamlarni kuttirish yaxshi emas. Sizni bu yerda kutgan soatlar umr qaytmaydi orqaga. Xonasida kamera kirmaydi deyapti qolganini. O'zlari chiqsin, kamera kirmasa ular chiqsin. Nimaga kameradan nimaga qo'rqishadi bu? O'ldirmasa, otmasa, yeb qo'ymasa chiqsin bu yoqqa gaplashamiz bo'lmasa. Ha, men odam o'ldirmagan bo'lsam, so'ymagan, birovni aldamagan bo'lsam, halol yo'l bilan bolalarim boqayotgan bo'lsam, ha men ham uni naqd qilsamda pul emas, qarz u yoqdan olganman, apamlardan olganman, podshamlardan yirganman. Bu narsa bu sindirish emas u. Hozir bu oyoqqa tursa, undan keyin oyoqqa turish juda qiyin unaqa summada. Undan tashqari o'sha podstava qilib birovlarni o'sha sotib, xoinlik qilib, bola chaqa boqib, bir ikki pul topgandan undan ko'ra erkak kishi o'lgani yaxshi deb o'ylayman. Azal-azaldan xoinlarning taqdiri hammaga ma'lum, Jahongir aka, yoki qatl qilishadi yoki ishlatib tashlaydi. Endi tarixda. Tarixdan ma'lum. Ha, bugungi kunda endi qatl qilish yo'q, lekin ishlatib одноразовый bir narsaga o'xshab tashlab yuborishadi. Bu yoqqa chiqib murojaatni ham eshitmas ekanman. Mana bu nima bu? Bu qabul qilish xonasimi? Qabul qilish xonasi. Ko'ti yopishib qolganmi kresloga? Yo'q, fuqarolar Faqat mib uchunmi bu? Ha, tushsin, mana qabulxonada qabul qilsin. Nega xonada o'tirib olib chiqa olmay bunaqa qiladi? Prezidentimiz nima deyaptilar? Bu umuman prezident gaplarini eshitishmaydimi bu yerda? Ichkariga kirarmishmiz, biz kattakon ichkarida o'tirar ekanlar. Ommaviy axborot vositalarini haqiqatdan o'sha davlat rahbari bilib, ularga yo'l ochib berganlar. Buni isbot tariqasida ayta olamiz. Mana hozir biz kelganimizda mana shu yerda to'la skameyka odam o'tiruvdi. Mana ommaviy axborot vositalarining ta'siri, ozgina bo'lsa ham yordami, mana hozir bironta odam qolmadi. Biz o'zimiz murojaatchilarimiz, o'zimiz hamma qabul qilyapti. Lekin aytishyaptiki, soatlab o'tiramiz kerak bo'lsa bu yoqqa kelib degan fikrlar bildirilyapti. Bu yaxshi emas bu. Bu davlat rahbarini va bugungi kundagi siyosatni nima deydi, obro'sizlantirish, bu siyosatga xiyonat deb bilamiz bunaqa holatlarni.
xalqni, fuqarolarni kelganda soatlab kuttirgan rahbar lavozimiga noloyiq deb bilamiz. Qayerga chiqaramiz? Qabul bo'ladi. Nega? Yaxshi, men qarang, to'xta. Buyruq talabi uchun kamera bilan mumkin emas. Qani buyrugingizni olib keling. Masjidda turish mumkin emas kamera deb olib keling, shuni menga o'qiting. Mana masjidda turish mumkin emas Qabulga kamera. kirmoqchimisiz? Og'ayni, qabulga kamerasiz kiramiz, gap bo'lishi mumkin emas. Mana kamerani Qabulsiz kiramiz. Qarang, qabulga kamerasiz kiramiz. Masala yo'q. Qoladi shu yerda. Lekin bu yerda turish nimaga mumkin emas kamera? Nega ko'chaga chiqib turish kerak? mumkin emas, aka kameraga kirib kelish mumkin emas. Nimaga? Buyruq talabi o'zi umuman idorani videoga. Qani buyrugingizni olib chiqing, bitta o'qing, mana shu tanishing, mana shu joyda kamerada kirish, kamerada ichkariga kirish taqiqlanadi deb sizlarning ichki qaroringlar bor. Lekin shu qonunlarga zid deb bilaman men. Konstitutsiyaga, umuman ommaviy axborot vositasi to'g'risidagi qonunlarga zid qabul qilingan deb bilaman. Lekin kamera mana bu joyda turishi mumkin emas degan joyini ko'rsating menga qaroringizda. Mumkin emas, aka. Qani ko'rsating, asoslantiring. Ko'rsataman. Olib chiqing. Olib chiqing. Kiramiz. Kamera ne ko'chaga chiqib ketsin deb. Yaxshi, shu yerda turadi. Senzura o'rnatmang, og'ayni. Buyrug'iga bo'ysunishga majbur ekan. O'tirib tursin bo'lsin, chiqsin deganmiz. Qonun turibdi. Yaxshi, masala yo'q. Chiqsin, qani kim chiqadi? Chiqadi, kerak. Siz kelayapsiz. Chiqsin. Kamera o'tiringizlar, yaqin akalar. Ya bular turadi, xohlasa o'tiradi, cheklamanglar bularni harakatini. Cheklashda emas. Yotib olmayapti-yu, kiyimi bor, odobda turibdi. Nima qiladi bu kamera sizlarni aka? Mumkin emas. Nimaga mumkin emas? Hech kim mana mana bu yerda hech kim yozib qo'ygan. Men sizning buyrug'ingizga bo'ysunishga taqiqlanadi deb menga ogohlantirib Men O'zbekiston Respublikasi. Siz kim bo'lishingizni og'ayni bu yerda? Inspektor ism familiyangiz nima? Kim? Ummatov Davron. Chiroyli ism familiyangiz bor ekan. Og'ayni, bu yoqqa biz urushgan, talashgan kelmadik. Biz kiramiz, gaplashib ketamiz. Maylimi? Muammo yaratmaylik, yo'q joydan. Chegaralab o'tadi bular. Qonunni biladimi? Boshqatdan o'qisin 5 yilgina. 9 oydan beri kelaman, bir marta ham kirgizgan yo'q. Meni 9 oydan beri meni kirgizmaydi prokuror ham, departament ham. Yana mumkin emas. Menga mumkin edi-ku kirishim. Nima uchun kirgizmadilar? Qabul kuni ham kelganman, beqabul kuni ham kelganman. 9 oydan beri yuribman. Aldama sen. Sen aldama. Kirganim yo'q, aldamam buni. Men 9 oydan beri kelaman. Kim kelgan bo'lsa hamma qabul Yolg'on gapirmang aka. Yolg'on gapirma. Bo'lmagan qabul Qachon aka, keldinglar? gapirmang. Javob ber. Qachon keldingiz? Kim bilmasam gapirma. Chiqyapsiz. Boshqani bilamiz. Bilmasam gapirma. Borganmisiz? Aqlanandan so'raysan. Siz meni tadbirga bormadingiz? ko'rasan. Yo'qmidingiz? Bo'lmasa u narsani bilmaysiz aka. Tadbirni birinchi so'rash kerak u yerda. Shuning uchun aka qabul bo'ladi, umid emas. Kameradan chiqarib qo'ysa, bu toifalangan. Ko'chaga chiqarish kerak. Qabul bo'ladi, biz bilan. Bu yerda nimasi toifalangan? Men tushunmayapman og'aynilar. Emas aka, ichki buyruq talabi. Qani o'shani olib chiqing, men bitta o'qing, maza qiling shuni o'qib. Qani o'shani tanishtiring meni buyrugingiz bilan. To'xtang xola. Shu buyrugingizni olib keling, men bitta tanishing, asoslantiring qo'yayotgan talabingizni. Olib keling menga. Nega kameraga tushib qolishdan qo'rqyaptim men bu yoqqa ichkariga kirishda. Unaqa bo'lmaydi. Yaxshi rahbar, halol, to'g'ri ishlayotgan rahbar kameradan qo'rqmaydi. Buni viloyat hokimlari ham, prezidentimiz ham ta'kidlab turibdilar. Unaqa men bu yerdan eshikdan mana shu yoqqa kirishgacha tushishdan qo'rqyapti bu odam. O'shaning uchun chiqarishga hamma operatorlarni o'tkazib qo'yishga harakat qilyapsizlar. Mumkin emas sizlarning harakatinglar. Senzuraga yo'l qo'yyapsizlar hozir. Nima bu bo'lmasa? Menga o'xshaganlarni yana Ha? 9 oy yugurtirishgan. Yo'q. Men tushunmadim. Qara, mana bu qaranglar, hozir tashqariga chiqqandan keyin ham bitta joy olinglar. 1 minut. 1 minut. Bir minut aka. Chiqqandan keyin olinglar, hurmatli prezidentimizni qarorlari bor. Umuman davlat binolari, ya'ni prokuratura bo'ladimi, hokimiyat bo'ladimi, atrofini devor bilan o'rash mumkin emas. Reshotkalar bilan qilinsin degan qarorlari bor. Ming afsus, mana reshotka qilingan, lekin mana tashqarilari ham ichkari ko'rinmagan. Prezidentimiz nima uchun bu qarorni qabul qilganlar? Ichkari ko'rinib tursin, ochiq bo'lsin, shaffof bo'lsin, o'ziga to'g'ri bo'lsin degan ma'noda. Mana shu yerda ham reshotka qilingan-u, lekin atrofli to'liq o'ralib tashlangan boshqa narsa bilan. Buni devor bo'ldi nima? Mana bunaqangi reshotka bilan o'rab tashladi, nima farqi bor? Prezident qarorining ijrosi mana bunaqangi tartibda qilinishini nima ahamiyati, ma'no, mantig'i qayerda men tushunmayapman. Bulung'ur tuman va shu departamenti bu. Prokuraturasi ham shu yerdami?
departamenti prokuraturasi MIPi shu yerda ekan. Nima uchun o'ralib olishadi? Nima uchun yopilib olishadi men tushunmayman. Hozir meni chiqishga ham mashqdan shunday chiqib mana bu xonaga kirishga ham negadir qo'rqyapti. Tushunmayapman buni. Hozir bitta savol bor-da. Aka, bitta gap gapirdingiz hozir. Men gaplashishni aka. Qani kirdilarmi? Gap gapirdingiz. Toifalangan obyekt debsiz-da. Xola, javob bergansiz. Xola, men iltimos. Menga javob berishing. Toifalangan obyekt debsiz-da. Toifalangan obyektni ro'yxatida yo'qmi? Prokuratura binosi bormi? Bor. Ko'rsating menga o'shani. Bor. Vazirlar Mahkamasi qarori borda aka. Bosh prokurorimiz buyrug'i bor. Mumkin Men buyrug'ingizga bo'ysunishga majbur emasman. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida. Senzuraga yo'l qo'ymayman. Senzura bo'lgan. Toifalangan obyekt emas bu. Kansiyaga zid bo'lsa, Nima deysiz-ki? kansiyaga zid bo'lsa, kansiya sudga borish kerak buyruq. Konstitutsiyaga bo'ysunmaysizlarmi? Bo'ysunamiz. Bosh Ne bo'ysunmaysiz? Mana men sizga aytyapman. Aka, qabul qilamiz, masala yo'q. Kameralarni olib chiqib ketingiz. Bu yerda olib chiqib Ko'chaga olib chiqib tashlaylikmi? Yo'q, kameraga olish umuman mumkin emas. Mana shu turishi mumkin emasmi? Mumkin degani Kamera o'sha buyrug'ingizni olib keling. Qabullar kamera mana Nega unda sayyor qabullar prokurorlar tomonidan sayyor qabul bo'lgan. yo eshitib turing, nega unda kameraga olinadi u qabullar? Sayyor qabul qilinadi, sayyor. Nima bu ham qabul, u qabul bilan bu qabulda nima farqi bor? Qabul-ku. Qabulda mumkin emas. Nega sayyor qabullarda mumkin-u, bunda mumkin emas? Borib videoga olavering deyapman. Yo, nega bunda mumkin emas? Nima farqi bor ikkita qabulni? Ikkita qabulni nima farqi bor? Sayyor qabul bo'lgani yo'q-ku bu yerda. To'xtang, sayyor qabul fuqaroni qabul qiladi. Bu yerda ham fuqaroni qabul qilyapti. Sayyor qabul onlayn Nima qabul farqi bor? bo'ladi. Nima farqi bor? Fuqaroni murojaatini eshityapti-yu ikkalasida ham. Shunda qo'p kiringizda qabulga deyapman-ku. Qani? Shu odam chiqdimi? Kamerani olingda mana bemalol. Chiqdimi odam? Chiqqan, ha. Qani? Kamerani oling, shunday qabul bo'ladi. Yo, hozir ichkaridami? Kirdimi ichkariga? Ichkariga keldimi yo'qmi? Yo'q, Kirsin, keyin kelamiz. Kameralarni olib chiqib ketingizda bu yerda mumkin emas kamera olish. Aka, qonunlar prokuratura byurosida ishlamayapti-da. Hali binoni o'zida ishlamayapti. Sizlar qonun himoyachi qilasizlar, to'g'rimi qonunlar? To'g'rimi? Endi qarang, buyruq kuchlimi, qonunmi? Qonun kuchlimi? Men qonunga asoslantirib beraman. Buyruq ham qonunga zid qabul qilinmaydi aka. Men zid qabul qilingani men sizga ko'rsatib beraman. Qani? Konstitutsiya ochasiz, menga buyrugingizni ko'rsating bo'ldi. Bo'ldi. Men sizga aytdim. Bo'ladimi? Buyruqlar ham hech qaysi qonun Hop, konstitutsiya yuqori turadimi? Konstitutsiya yuqori turgani bilan O'zbekiston ichki buyuk hujjatlari konstitutsiyaga zid qabul qilinmaydi. Men sizni asoslantirib beraman debdi. Asosda qabul qilinadi. Asoslantirib beraman. Konstitutsiya ochib buyrugingizni ko'rsatasiz. Sen toza umniy ekansan. 9 oydan beri sarson bo'lganimga ariza bilan bularni olib kelganman men. Sen nimaga javob beryapsan? Qani, xola, men sizni ko'rganim yo'q. Qabul qilganingizni edi, men sizni olib kirasiz. Qabul qilgani yo'q. Hech kim qabul qilgan Har yo'q. kuni hokimning qabuli bo'ladi. O'shanda prokuror ham bor qabul mahallalarda. Har kuni Hokim nima kerak? Bulung'ur kanal. Ommaviy qabul bo'ladi har kuni ertalab misol. Qayerda bo'ladi shu? To'qqiz oydan beri har kun tashiydi. Yo, Bulung'ur katta-yu. Shunday, mana bu mahallada har kun soat ertalab 7 dan 4 sektor rahbari borib qabul qiladi aka. Chiqadi, ha. Borsin o'sha yerda qabul qilsin misol. Nega bu yoqqa kelsa qabul qilmaydi? Departament ishimni Qarang, bu yoqqa kelsa qabul qilmaydi? qiladi-yu, men hokimiyatga boraman. Kamera bilan mumkin emas. Yo, bularni uchun kamerasi kelganda ham qabul qilmagan ekan-ku. Ha? 9 oydan beri. Mumkin emas. Ey, yolg'on gapirma, erkaksan. Odam o'tiribdi. Aka, siz yo'q edingiz. Biz kelganimizda ham Qarang, bir minut. siz ham yo'q edingiz, siz ham yo'q edingiz. Boshqalar kelib turib kirganmiz. Shunday qo'l qo'ydidan biz ish bilan ketdik, bizdan bir marta qabul qildi. Undan beri qabul qilgani kutamiz, ketamiz. Shu Siz yo'q edingiz. martayda. Bunday gapirmang. Bu yoq ham yo'q Xatoy edingiz. edi. Hozir nima bo'ldi endi chiqa olmaydimi? Masala yo'q. Ha? Yo, kamera mayli, o'zi ichkariga kirishga haqqimiz bor kamera bilan. Shunda ham mayli, sizlarni senzuralarga hop davomimiz, kiramiz davomimiz. Kamera shu yerda qoladi davomimiz. Nimaga yana ko'nmayapti bu? Nega qo'rqyapti? Shunda bu yerdan kirib, shunda mashqdan kirib, shu yoqqa kirib ketguncha kamera otib qo'yadimi? O'ldirib qo'yadimi? Mumkin emas qabul. Nimaga mumkin emas? Sabab Siz aytganingiz sayyor biz prokuraturaning ichiga kirmayapmiz-ku, hujjatlari tushib qolishi mumkin bo'lgan. Masalan, u qaror qabul qilinishda mantiq bor. Biz uni o'rganganmiz. Ya'ni shu tergov jarayonidagi hujjatlar tushib qolmasligi uchun deyilgan. A bu yerda nima hozir tushib qoladi bu yerda? Men tushunmayapman. Mantig'i to'g'ri kelmayapti-yu buni. qabul bo'ladi kamera. Aka, mana men prokuratura byurosida har bitta gapirayotgan gapimni asoslantirib beraman. Ha, nima deysiz? Siz asoslantirib. Siz ham sarsonmi 4 yildan beri? Mana yana bitta fuqaro sarsonligini aytmoqda.
Yana bu yoqda o'zlaridan farishtadek go'yo faoliyat yuritayotgandek tutishlariga necha baho qo'ysa bo'ladi. Mana shu ayoldan ham hozir chiqqandan keyin intervyu olinglar, 4 yildan beri qiynalib yuribman deyapti. Ya biz kutib o'tirmaymiz, biz mayli chiqmasa yana obedgacha kutamiz. Fikrimizni bildirib, tanqid qilib, rahbariyat ko'rsin, baho bersin bularning holatiga. Hozir mana bu to'g'ri odam edi. Ishonasiz, o'zingiz bilasiz kerak. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi holi? Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bir kunda sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p. Bugun lekin berga keldim. Hali bermadi-yu, va'da berishdi. Hali va'da berishdi, aytdi bu kishilar shu yerda yana qaytib kelaman degan. Nima uchun? Sabab nima unga? Mana bunaqa desin, kamera bizni otib o'ldirib qo'yishi mumkin. Xavfi. Nima xavfi bor? Men hozir talab qo'ysam-da, siz o ko'chaga chiqib turing, keyin kiraman desam bo'ladimi? Bo'lmaydi-yu, masalan, u noto'g'ri bo'ladi-yu. To'g'rimi? Bizni xizmat texnikalarimiz. Rasmiy kanalimiz, davlat ro'yxatidan o'tganmiz. Aytyapti-ku, aytyapti. Shunaqa deyaptimi? Mayli, telefonda bog'lab bering, men gaplashing. Kim aytyapti shuni? Ismi nima, oti, familiyasi, lavozimi? Rahbariyat bilsin uni. Kim? Bulung'ur tumani o'rinbosarida. Qaysi nima bo'yicha? Departament bo'yicha, prokuraturaning o'rinbosari. Xo'p. Ismi nima? O'rinbosari ko'p-ku. Ism familiyasi nima? Davlat siri emas, aka. To'g'rimi? Mana qarang, uni ham aytib olmayapti-da. Aka, qo'yilayotgan talab qonuniy bo'lsa, chiqsin de mard bo'lib, bularni o'rtaga qo'yib qo'ymasdan. Chiqsin de mana bu yoqqa erkaklarcha. Mardonavor. Chiqib, mana bu qonun, mana bunga asosan mana shu talab qo'yaman, bajarmasang, ichki ishlar chaqiramiz, sizlarni chaqiramiz desin. Asoslantirib. Lekin unaqa ham deya olmayapti-da. Lekin mana bu odamni qo'yib qo'ygan, bu odam qo'rqib turibdi bechora hozir, ism familiyasini ayta olmay. Meni rahmim keladi shularga to'g'risi. Chiqargim kelmaydi bularni ijtimoiy tarmoqlarga. Topshiriq berayotgan ichkarida o'tiribdi, bekinib kameradan. Lekin kameraga qo'yib qo'ygan shu odamni. Buni ham bola chaqasi, oilasi bor, buni biz bilamiz. Lekin mana bunaqa qilib, bular ham shu qani bajarishyapti-da. Bog'lab bering telefonda. Bitta gaplashing shu zam prokuror bilan. Bir soatdan beri sizlar chiqmayapti. Kamera, chiq, xonim bo'lmasa chiqmas, erkak. Ha? To'g'ri bo'lsa nima qilsin-ku? Mana bu toifalangan bek bo'ladi. Mana navbatchimi joyi. Bu tepada yozib qo'ygan. Begona shaxslar kirishi mumkinmi? Jamoatchi bu yerda chizilsa qilmaydi. Chizilsa qilmaydi. Chizilsa qilmaydi. O'sha so'rasam, xodimlar Bo'yaganoni ishni nima qilaydi? Yo, to'xtab turing, siz xonangizga kirishi mumkin emas bularni. Nimaga fuqaro kiryapti xonangizga? Fuqaro emas, jamoatchi shu yerda ishlaydi. Aka, jamoatchi degan kiradi degani emas men bu xonangizga. Bo'lchina. Pult bor, boshqa narsa bor aka bu yerda. Hamma narsaga Bizlar kira olmaymiz. Gapingiz qulog'imga chalinib, 4 yildan beri qatnayman deysiz. Nima muammoingiz bor? Men bitta farzandim bor. Ajrimga berganim, ajrimga 2 marta berdim, 1 million 200 dan to'ladim, bormadi. Umuman qadamini ham bosmadi. Orada 2 yil u Moskvada yurdi, o'zim xo'jayinim. Aliment masalasiga berganim 2022-yil 26-avgustda qaror chiqilgan. 1 million 350 ming so'mdan to'lov qilinishi kerak, lekin 4 yildan beri na borib ijrochilar ishlagan, na u kelib xabar olgan. Umuman to'lov qilinmagan. 1 so'm to'lov qilinmagan. Ular ishlamagan. Uning ichida 4 marta almashdi ijrochi. Bu 5-chisi. Men ushlab olgan hozir xo'jasi bu 5-chisi. Umuman ko'rilmagan biron marta ham. Biron marta uyiga borib ham xabar olinmagan. Даже bilishmaydi ham qayerdaligini. U o'sha uylanib, yaqinda farzandli ham bo'ladi. Ya'ni u hozir Shu yerda. ma'lummi qayerdaligi, yashash joylari ma'lum, to'g'rimi? Ha, mana Fozi Yo'ldosh mahallasi, Bo'dana qishlog'ida turadi. Lekin prokuratura organlarini ishlamagan. Yo'q. Yo'q. Hujjatda delo yo'qolib ketgan. Qancha qarzi bor hozir? Hozirda 45 million deb taxmin qilinyapti hali. Hali u hech qayerda ishlamaydi. Ishlash joyi kiritilmagan. Hali yanada qo'shiladi. Endi bu sud qarori chiqqan sanadan boshlangan summa xolos.
Ya'ni 1.350.000 mingda belgilanganda o'sha summa hisoblab chiqildi. Hozir 45 milliondan oshdi sanagina. Bugun hozir 5-inchisi deyapsiz ijrochi. Bu 5-ijrochi. Ishlaymiz, menda ish ko'p, 2000 ta delam. Endi bitta narsada men aytdim, 2000 ta delam bilan 5000 ta bo'ladimi? Ijro chiqildimi? Qaror chiqildimi? Ko'rib chiqilish shart, majbur. Men o'zim o'qituvchi bo'lib ishlayman. Menga bitta ota-ona kelib, "Sen bolam bilan shug'ullanmayapsan" desa, men обязательно darsdan qolib bo'lsa ham ishlayman, ishim ko'p bo'lmaydimi? Ish soatimdan qolib bo'lsa ham o'sha bola bilan ishlayman. Nima uchun ota-ona mendan talab qilyapti? Sen ish haqingni olyapsan deb talab qilyapti. Bular ham olyapti-yu, yoki aytsin, biz to'laymiz mashina, yo'l kirasini borib kelish uchun. Dashi qayerdaligini bilishmaydi. Xo'jayinimning qayerdaligini bilishmaydi. Sizda ma'lumot taqdim qilyapsiz. Men beryapman, uyida shu yerda o'tiribdi. U Moskvada. Moskvaga 2 yilga borib keldi. 2 yilga bemalol borib keldi. O'sha Bulung'ur tumani prokuraturasi va o'sha departament ham shu yerda ekan. 2 soatga yaqin bo'ldi turganimizga, kutib turibmiz. Bizni qabul qildi. Mana bu eshik, qabulxona eshigi. Biz shu yerda uchrashishni so'radik. Kamerasiz kirishimizni talab qilishdi, unga ham mayli dedik. Bundan tashqari xonamda qabul qilaman dedi. Yo'q, xonada emas, mana bu qabulxona bor, mana shu yerda uchrashdik desak ham, mana hozir 2 soat o'tgan bo'lsa ham, 2 soatdan ko'proq ham o'tdi menimcha. Lekin baribir shu xonasidan chiqa olmasa ekan, departament boshlig'i Bulung'ur tumanida turlilar menimcha chang bo'lib qolsa kerak. Yo'q, o'sha prezidentimiz aytganlaridek xonasidan chiqmasdan o'tiradigan rahbarlar toifasiga kirsalar kerak. Biz tutganimizga emaylasa ham, bitta oyoqlab yursa ham har qanaqa odam chiqa olardi shu yoqgacha. Nima gapdir? Masalan, o'ziga haq bo'lgan rahbar, buni ko'p aytaman, o'ziga haq bo'lgan, to'g'ri, qonuniy faoliyat yuritadigan rahbar aslida mana bu kameralardan qo'rqmaydi. Mana buni viloyat hokimlarimiz ham bir nechtalar gapirishyapti, ko'pchilik aytib turibdi. Men afsus, ijroda mana bunaqangi holatlar bor. Bizga doim shu ommaviy axborot vositalari kamerasiz kirishga majbur bo'ladi, shu senzuraga qanaqadir xob deyishga, ko'nishga rozimiz, lekin mana shu xonasidan ham shunga chiqa olmayapti-da. Mana bu odamga alam qiladi. Kamerasiz kirishga rozi bo'lsak, xonasidan shu yoqqa chiqib kela olmasa, bu bilmadim nima bu, manmanlikmi, bu kattakonlikmi, kibrlanib ketishmi, yo'q shu mansabdan juda bir buni majburiyat emas, bu imkoniyat deb qabul qilishmi? Men tushunmayman. Bunga endi o'zinglar albatta baho berasizlar. Endi biz hozir yana o'zi qo'yilgan senzuraga rozi bo'lganimiz kam bo'lgandek, yana rozi bo'lmamizki, o'zimiz kattakon akamiz oldilariga kiramiz, tufligimiz chang bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, xonalarigacha kiramiz, xonalarida qabul qilar ekanlar. Majbur bo'lamizki, maqsadimiz shu murojaat yechimini topish va aniqlik kiritish bo'lgandan keyin shu senzuralarni birinchi etajidan, ikkinchi etajlaridan va 16-chi etajgacha o'tishga majburmiz, xob deyishga majburmiz. Boshqa imkoniyatimiz bo'lmayapti. Aynan bu holat bo'yicha yuqori turuvchi rahbariyat baho berish kerak bunga. Mana shu xonasidan chiqa olmay o'tirgan rahbarlarga albatta tanbeh berish kerak. Ularga kerak bo'lsa hayfsan berish kerak, yo'q kerak bo'lsa men ishdan olib tashlash kerak. Bu ochiqlik siyosati meni siyosatim emas. Bu davlat rahbarining siyosati va davlat rahbari bu siyosatni qo'llab turgan vaqtlarida xonadan chiqa olmay o'tirgan rahbarlar jazolanishi kerak deb o'ylaymiz. Do'stlar, mayli hozir kirib chiqamiz, aniqlangan holatlar bo'yicha to'liq ma'lumot beramiz. Demak, do'stlar, biz aynan Samarqand viloyati Bulung'ur tumanini prokuratura qo'shniligi departamenti rahbari bilan uchrashib, gaplashib chiqdik. Tashqariga chiqa olmagan rahbar, biz ichkariga kirdik, boya aytib o'tdik uni, tuflilari haqiqatan top-toza ekan, ko'z tegmasin va savol javoblarimiz va bir qancha aniqlashimiz kerak bo'lgan holatlarni aniqlab oldik. To'liq hozir deyarli bergan savollarimizning 90%ni ichki ishlar organ xodimlari tergovchi tomonidan aniqlik kiritasizlar degan masala qo'yildi va bir ikkita masala yana savollarimizda umuman shu murojaatchilarimizdan kirdik holat bilan endi bular doim bo'lgan va yonida turgan va yolg'on gapiryapti degan so'zlarni aytdilar onaxon ham. Endi bu masala bo'yicha biz ichki ishlar tergovchilari bilan uchrashamiz. Bugun va'dalashganmiz shuni. Bulung'ur tuman IIB boshlig'i bilan boya uchrashib gaplashganmiz. 3dan 2 albatta uchrashuv tashkillashtiramiz degan bir
fikr bildirishdi. Bu ochiqlik uchun rahmat. Agar shuni amalda qila olishsa, qila olishmasa uni ham e'tirof etib boramiz. Yana bir narsaga e'tibor qaratmoqchi edim. Davlat rahbari xabaringlar bor, ko'pchilik yaxshi biladi, hokimiyatni, ichki ishlar binolarini va prokuratura binolarini atroflarini devor bilan emas, yashiradigan nimang bor, mana reshotkalar bilan o'ragin degan bir fikr etganlar. Bu ko'pchilik buni ya'ni xabardor. Prezident qaroriga asosan mana ko'p joylarda bildikki, ko'rdikki, devorlar olib tashlandi va reshotkalar bilan o'rab qo'yildi. Bundan ko'zlangan maqsad davlat rahbarini aynan men shunaqa tushunaman, mani ongim shunaqa qabul qilgan. Bundan ko'zlangan maqsad o'sha binoni ichkari qismida, hovli qismida ochiqlik bo'lsin, tashqaridan har qanaqa fuqaro ichkarini ko'ra olsin degan maqsad bo'lgan deb o'ylayman. Lekin ming afsus, bu maqsad bu yerda teskari, Bulung'ur tuman prokuraturasida teskari ijro qilingan ekan. Albatta reshotkalar qilingan-u, lekin mana bunaqa ko'rinishda to'liq yopib qo'yilgan va prezident qarorini asosiy maqsadini bu yerda umuman boshqachasiga ijro qilib qo'yishganligini guvohi bo'ldik va mana shu bo'yicha bosh prokuratura, Samarqand viloyat prokurori e'tibor qaratib, mana shu holatlarga prezident xohlagan narsani, mazmun mohiyatni to'liq ijrosini ta'minlashlarini iltimos qilamiz. Do'stlar, yana masalaga qaytadigan bo'lsak, Sardor mana hozir ichkariga kirdik. Rahimov, ming bor uzr, Rahimov Bekzod aka bilan gaplashdik. 2,5 soat mana shu eshikda turib, kameralar siz kirasiz degan talab qo'yishdi. Yaxshi dedik. Ichkariga xonasigacha kirib borishga majbur qilishdi. Biz ma'lumot olishimiz kerak edi, mayli deb unda ham xonasigacha kamerasiz o'zimiz kirib bordik. Hattoki eshikning tagida xalq uchun qilingan o'sha qabulxonaga chiqmadi. Shu rahbardan qanaqa bo'ldi ko'ngling? Darhaqiqat iqtisod jinoyatlarga qarshi kurash departamentini, demak, Bulung'ur tuman boshlig'i o'sha Bekzod aka oldiga kirganmiz aka. Va ochig'ini aytaman, 95% savollarimga bir qoniqarli javob olmadim. Faqatgina olib qochish, hali bor-ku, hind kinosi aylanaveradi deydi. Menga konkret javob kerak. Daliliy ashyolar qayerda? U qanday tartibda olingan? To'g'ri. Shu savolimga ham javob bera olmadi, faqatgina o'sha ichki ishlarga yuklayapti. Hozir endi ichki ishlarga borib turib, Jahongir aka bilamiz. Yana bir holatga men o'zim tushuntirish berib ketishni xohladim. E'tibor berasizlar, tadbir bo'lgan, bitta zirak sotilgan va u zirak 540 ming so'mga kelishilgan. 540 mingga kelishilgan zirakni 600 ming so'm pul berib, 60 ming qaytimini olib, zirakni olib ketgan va departament xodimlari kelib shu tillalarni gumon qilib, ya'ni bu qalbaki degan ma'noda gumon qilib ushlangan va ushlangan o'sha zirakni ashyoviy dalil sifatida qabul qilishgan. Undan tashqari barcha do'kondagi tilla taqinchoqlar bormi, uzuklar bormi, barchasini yana ashyoviy dalil hisobida qabul qilingan va bu bo'yicha ichki ishlarga departament jinoyat ishi qo'zg'atib, holat bo'yicha ichki ishlarga o'tkazib bergan. Ichki ishlarda tergov jarayonlari davom etgan. Tergov jarayonlarida tomonlar yetarlicha eshitilmaganligini mana e'tirof etishyapti, bizga murojaat qilishyapti shunaqa deb. Undan tashqari o'sha 8 ta taqinchoqda plomba bo'lmagan ekan, lekin u tilla bo'lgan. Qalbaki deganda u masalan misni, boshqani bujuteriyani tilla deb sotishni men tushunaman. U o'zi tilla bo'lgan-u, ekspertiza tayinlangan, tilla deb e'tirof etgan ekspertiza, faqat 8 tagina o'sha taqinchoqda plombalari bo'lmagan ekan, o'chib ketgan ekan. Endi eski taqinchoqlarmi yillar mobaynida o'chganmi, endi uni Alloh biladi. Bundan tashqari o'sha 8 tani demak qalbaki deb topilgan va jinoyat ishi holat bo'yicha qo'zg'atilib, ma'muriy qismi bilan bularni javobgar qilib ichki ishlar sudga olib chiqqan. Aslida sotuv jarayonida umuman bu odam bo'lmagan. Onaxon boya ko'rgan onaxon ila shu narsani sotgan bo'lganlar tadbirda davomida ichki ishlar tergovida ma'muriy qismini bo'lib, bu yerda jinoyat alomati yo'q deb 83 qilib adashmasam tugatgan jinoyatchini va bularni o'sha ma'muriy qilib javobgar qilib sudga olib chiqqan. Sudda olib chiqilgan jarayonida barcha olib ketilgan tillalarni, tadbirkorning tillalarini o'sha davlat hisobiga o'tkazish to'g'risida ajrim yo'q qaror qabul qilingan. To'g'rimi? Men endi bir narsaga tushunmadim. Sud 2 minut bo'lgan ekan Bulung'ur tumanida va bu sud qarorini apellyatsiyada ham, taftishda ham bekor qilishmabdi. Hozir Oliy sudda turgan ekan. Endi 8 ta agar o'sha plombasiz deb topilgan bo'lsa,
plombasizligi uchun u agar qalbaki deb hisoblangan bo'lsa, aslida men bunga ham noroziman, sababi u tillaligi ko'rinib turibdi, faqat plombasi yo'q ekan. Tillada nima yoziladi? Probasi yoziladi, igramma yoziladi. Igramma ham yozilmaydi, faqat probasi yoziladi, to'g'rimi? Necha 585, 583 misol shunaqa proba yoziladi. Uni masalan aniqlash mumkin, har qanaqa tashkilotga borib, ustalari ko'p. Lekin tilla bo'lib chiqqan. Tilla bo'lib chiqqan bo'lsa-da qalbaki deb topilgan va o'sha 8 taga qo'shib barcha qolgan plombasi bor tillalarni ham, taqinchoqlarni ham davlat hisobiga musodara qilish ajrama yo'q qarori qabul qilingan. 2 minutda o'rganilgan sud qaroriga men soatlab o'ylasam ham hayron qolyapman, uni yechimiga yeta olmayapman. Nima qilib? 2 minutga ham bormagan ekan. Yana bu holat bo'yicha hozir o'sha taftish instansiyasida ham o'z kuchida qoldirgan Bulung'ur tuman sudining qarori va bu bo'yicha Oliy sudga ham borilgan. Oliy sudda o'sha Aziz Obidov matbuot kotibiga minnatdorchilik bildiramiz. Bolalarimiz borganda qabul qilishgan, eshitishgan va bu bo'yicha Oliy sudda yaqin kunlarda sud bo'lish kerak. Oliy sudda menimcha o'ylaymizki 2 minutlik sud bo'lmaydi. To'liq o'rganib, holat bo'yicha mana shu bir insonni u tadbirkorlik faoliyatidagi o'sha qo'lidagi narsalarni olib qo'ygan, bu meni fikrimcha qanaqadir qonuniy, qanaqadir birovning mulkini tortib olish deb hisoblayman bu holatda. Bu meni shaxsiy qarashlarim, balkim o'sha bu ishlarni qilayotganlar umuman boshqacharoq qarar, qaysidir qonunlarni o'ziga parda qilib olar, uni men u holatlardan uzoqdaman. Lekin o'sha 8 tasi ashyoviy dalil qilib olingan bo'lsa, aynan 8 tasini musodara qilish mumkin edi. Lekin u ham aslida qalbaki emas, tillaligi aniqlanib turibdi ekspertizada u holat bo'yicha ham. Yana bir narsani aytib ketaman, ichki ishlar tergov jarayonida qaror qabul qilgan, ya'ni barcha buyumlarini tadbirkorga qaytarib berish bo'yicha. Ming afsus, u qarorni ijrosi shu bugungacha nolga teng. Ya'ni hozir bu odam o'sha sudda ham bironta bir o'sha ish hujjatlaridan nusxa olisha olmagan, shu bugungacha borib so'ragansizlar. Tergov tugagandan keyin ham qaror qabul qilingandan keyin ish bilan tanishtirib nusxa olishga imkoniyat berish kerak. Lekin shunda ham nusxa olisha olmagan, advokatlari ham har safar hech nima qila olmagan. O'sha ishdan ish hujjatlaridan bironta deladan masalan deylik kopiyalari olib tanishib chiqishmagan. Shu bugunga qadar taftish instansiyasigacha sudlanib, lekin hujjat bilan tanishmaganligidan norozi bo'lib turibdi fuqaro. Mana shu barcha holatlarni rahbariyat inobatga olib, bir insonni hozir aytib o'tdilarki, meni nechta farzandim bor, katta oilamiz, onam bor, shu 4 ta farzandim bor. Men qiynalyapman. Oson emas buncha narsa. Hozir 318 millionlik narsalarini musodara qilib yuborishgan ekan va holanki bularni barchasi meni nazdimda noqonuniy harakatlar deb bilaman. Biz bilgan qonunlarda shunaqa o'qiganmiz. Xo'p aka, mana hozir ichki ishlarga boramiz. Bu holat bo'yicha yana ham ichiga kirib aniqlik kiritamiz. Hozir shu departament boshlig'i, Bulung'ur tuman departamentining boshlig'i bilan gaplashgan holatimizni ko'rdingiz. Sizni mana 9 oy ichida qabul qilmagan, rostdan qabul qilmaganmi? Qabul qilmagan. Ichkarida o'sha kuni ham chiqarib yuborgan. Necha marta bu yerga keldik, vaqti kirgizgani yo'q. Men endi hozir ham qarang, o'zingiz ham bilyapsiz, o'tirgan joyiga chaqirdi, bu yoqqa kelmadi da. Chiqmadi. Sizda odam kelganiga ichkariga olib kirdi. Bizlarni nima qiladi bu yerda? Kuttiradi. Yo'q, ketdi, chiqib ketdi, yo'q. Biz даже tergovchidan ham aytayapmiz, ber. Nusxa ber, yo'q. Sudga aytayapmiz, ber, yo'q. Bu yoqqa aytayapmiz, bu yoq boyagi qog'oz, qo'lidagi qog'oz noto'g'ri edi. Chunki men bu yoqqa olib keldim, men qog'ozim bilan qaytarib yubordim, qog'ozim turibdi. Tergovchi qaytarib berilsin. Buni 8 ta dona narsang endi deyapti, ketadi deyapti, bu yog'ini qaytarib ol deyapti. Bu yerga kelganimcha, bularga ko'rsatganimcha, o'sha bu yerdan o'tkazib yuborgan. Aslida shunday bo'lishi kerak-da hozir. Jahongirga darhaqiqat hozir ichkarida kirib o'zimiz guvoh bo'ldik, mana men to'g'ridan-to'g'ri aytaman. Bosim o'tkazmoqchi bo'ldim. O'shaning uchun kamera kerak. Shuning uchun bizga kamera kerak bo'ladi. Ya'ni odam o'rnida ko'rmayapti. O'sha nima deydi? Tezkor vakillar deydi, operlar. Deydi. Bitta o'sha tezkor vakili bo'lsa kerak menimcha, onaxonga qarab 67 yoshga chiqqan onaxonga qarab bir narsa gapirishdan oldin deb murojaat qilyapti. Keyin men aytdimki, eylamasdan gapiring deb talab qo'ydik.
o'zlari baqir chaqir qilyaptilar deydi. Baqiradi, norozi bo'lgandan keyin nima qilsin? 9 oylab eshikni tagida sarson bo'lgan odam dodlavoradi. Qurvaqani ham bossang vaq etadi. Baraka topkurlar. Qachon bir vijdon, iymon bilan shu qonunlarga quloq tutib ishlaymiz. Mayli do'stlar, biz ichki ishlarga boramiz va erta bo'lgan holat bo'yicha ham sizni e'tiboringizga fikrlarimizni, aniqlangan holatlarni aytamiz va o'zingizni fikrlaringizni bildirasiz degan umiddamiz. Jahongir aka, mana bu meni olib kelganda, men bulardan meni haqqim bormi, yo'qmi videoni so'rashga. Ichkarida chunki meni oldimda plombalab, menga qog'oz ya bir narsa bermadi. Siz ish hujjatlariga o'sha plombalangan holatlari qonun doirasida, masalan, video tasmalarga olingan bo'lsa va o'sha ishga tikiladi bu. Ish hujjatida nima bo'lsa, barchasini olishga haqqingiz bor. Bu ish tugagan o'zi. Mana shu 8 ta dona narsa ham shubha. Menga 8 ta dona narsani ko'rsatgani yo'q hali. Qaysi birligini bilmaysiz? Yo'q, bilmayman. O'sha manikimi yo'qmi degan savol ham bor. Ana shu narsa 8 ta dona. Qarang, u yerda plombalamadimi? Ketganimizdan keyin plomlar uni qayerdan bilaman? O'zlari borib, birga borib o'chirib kelayotgandir. Chunki ana shunday. Meni o'z asli tillalarim qayerda? Bo'pti, 8 ta dona narsani ko'rsatsa, men ko'ray, shu narsa menikimi? Meni rasmim bor, u tillalarni hammasini tushirganman. Tushirib olgansiz. Tushirib olganman hammasini. U hali siznikimi yo'qmi degan savol ham katta so'rab Ana ochdi. shunday. Lekin shuni ko'rsatgani yo'q. Mana 9 oydan beri ko'rsatgan. Demak, buni ichki ishlarga borganda hozir aniqlik kiritamiz. Demak, do'stlar, mazkur holat bo'yicha biz Bulung'ur tuman IIBsiga kelgandik. Aynan shu masalada biz obyektlarda kelgan, obyektdan oldin kelgan bo'lsak, bizga soat 3 ta uchrashuv tashkillashtirilishini va tanishilmagan ish hujjatlari bilan o'sha tergovchilar tomonidan tanishtirilishini, barcha savollarga ichki ishlar boshlig'i bizni kutib olgan. Ichki ishlar boshlig'i bizga javob bera olmasligini, bu holat bo'yicha tergov otdeli o'zi alohida javob berishini, uchrashuv tashkil etilishini ta'kidlagan edi. Menga afsus, mana soat 5:30 bo'ldi. Biz bilan hech kim uchrashmadi. IIB boshlig'i Jamshid akani muomalalariga, biz bilan ochiq gaplashganiga, boshqasiga hech qanaqa e'tiroz yo'q, lekin bizga aytilgan va'da bajarilmaganidan norozimiz. Nafaqat biz, bizning murojaatchimiz ham. Va'da berish, chiroyli gaplashish bilan ish bitib qolmaydi va tanqid qilishdan to'xtab qolmaydi hech nima. Berilgan va'dani bajarish har bir rahbarni ko'rki va uni obro'siga sabab bo'ladi. Uni aksi esa, uni aksicha. Demak, hozir sizni tergovchi chaqirdi, o'zingiz mayli, o'zingiz kiring dedik. Bizni kirgizmaymiz, o'zlari bilan gaplashamiz degandek qildi. Kirganingizdan keyin sizga nima dedi? Delo bilan tanishtiring meni deganingizda. Men dedi, Delani dedi, sen ariza yozib ko'rishing kerak dedi. Delo menda hozir yo'q. U yoqqa shaharga berib yuborganmiz. Bir balada yotibdi dedi. O'shanga hozir chiqib biroz bitta hangama qilaylik, bo'lmasa men tushunmayman, bitta gaplashing desam men chiqmayman, ularga men gapirmayman, men begonalar bilan gaplashmayman deb menga shunday faqat qarindoshlari bilan, ammasi bilan, ammasini eri bilan gaplashar ekan deb bo'lmasam. Demak, do'stlar, mana shu holat bo'yicha biz to'liq materialni tayyorlab e'tiboringizga havola qilamiz va sizdan yagona iltimos bo'ladi. Shu holat bo'yicha o'zingizni xolisona fikringizni bildirib keting. Va yana bir narsani iltimos qilardim, bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshevdan mana shu holatni nazoratga olib, aynan shu ichki ishlar xodimlari va departament tomonidan qilingan har xil o'sha noodatiy qiliqlar uchun nazoratga olib javobgarlik masalasini qo'yishlarini, o'rganish ishlarini olib borishlarini iltimos qilib so'rab qolgan bo'lardik. Oliy sudga ham bir murojaatim bor. Oliy sudga bizning yigitlarimiz borgan va nazoratga olganliklari haqida ma'lumot berishgan. O'ylaymizki, Oliy sudda adolatli, odilona qaror qabul qilinadi. Do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshilikda ko'rishaylik. O'zingizni ehtiyot qiling. Fikring bo'lsa, Sardor gap. Jahongir aka, o'zi fikrim qolmadi, men to'g'risi ochiq gap. Hamma adolatsizlikdan to'g'risi charchadim men aka. Va lekin biz to'xtab qolmaymiz, davom etamiz. Fikringizni izohlarda qoldiring. Sog' bo'ling. Bugungi adolatsizliklar bugunga yetarli bo'ldi demoqchi. Va biz doim harakatdamiz. Sog' bo'ling. Антикоррупция.